Necha haftaligida keluvdingiz oldin? 29, o'zimni hisobim bo'yicha 29, o'zingda 30 ko'rsatyapti dedingizda. O'shanda simfizit aniqlovmidi? Ha, o'shanda. Ha, 9 u 7 bo'lganmidi? Yuribsizmi? Yo'q, yotaman uyda. Faqat uyda yotaman, lekin yuraman baribir, uyda ish tug'almaydi. Ha, bandajlar taqmaysiz. Manchi, актуальный ga simfizit deb сохранить qilib qo'ydimda, o'shani лечения sini qilasiz. Hozir chunki 12 bo'lib qolibdi. Bekorga og'riqlar kuchayib bormaydida tez. Kechasi ham uxlolmayapman-da. Да. Ne, shu vaqtgacha aytishmaganmidi? Yo'q, 10, 12 marta apparatga tushganman sizga kelgunimcha. Yo'q. Orada больница da yana yotib chiqqanman, bilmagan. Yo'q, bu simfizitniki 12 bo'lib qolibdi уже. Keyin sizni internetda ko'rib, keyin bormasam bo'lmaydi deb kelgandim o'shanda. Bu ikkinchi kelishingizda, ha? Ikkinchisi. Да, Bir hozir oy bo'ldi ko'ramiz. kelganimga.